Mashhur qo'chqorlarimiz bor. 5 million 900 ming so'mga olinibdi mashhurlar. 5 million 900 ming so'm. Ikkov jupiga 5 million 900 ming so'm. Bu tirik vazni qancha chiqadi? O 70 kilodan yaqin keladimi kattasi? Keladi. Bo'mmalari zo'r ekan, holatlari yaxshi. 75 kilo bosadi ishon kattasi. Bilan kichigini 5 million 900 ming so'mga olishibdi qo'chqorlardan. Mana shu qo'chqorimiz sifatli mana zo'r ekan, bo'yin sohalari ham zo'r. 3 million so'm qilishibdi. Tumbalarigacha mana zo'r. Chatdiki mana. Mana obunachilar qo'chqorlardan sifatlilaridan. Bozorda mana zo'rlaridan ko'rsatyapmiz. Tumbalari bilan. Chiroyli holatdagilaridan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, 4 million so'mdan kam bor deyishyapti mana shu qo'chqorlarda. 4 million so'mdan kami bor. Qiziqqanlar bo'lsa mana shunaqa qo'chqorlar har doim bor tog'amizda. Xo'p, telefon nomerini so'rab ko'ramiz. Har doim bor. Qassob akalarni bo'lsa ham telefon qilib borib uylaridan ham olishingiz mumkin. Zo'r qo'chqorlar. Sifatga zo'r qo'chqorlar kerak bo'lsa mana shu tog'amizga telefon qilinglar va olinglar. Hozir nomerlarni so'rasak, bersa agar nomerlarni aytib o'tib ketamiz. Telefon nomerini aytamiz 90lik. 583 1584 Oladigan akalarimiz bo'lsa mana telefon qilishlari mumkin. Oladiganlar bo'lsa mana. Qo'chqorlar sifatiga gap yo'q. Chiroyli holatdagilaridan. Ha, qo'chqorlardan. Yosh qo'zalardan oladigan bo'lsa, narxlarini solishtirib ko'ramiz boshqa joy bozorlari bilan. Xo'p, ancha arzon qo'chqorlar hozirda. Qanchadan bo'lyapti endi bular? 5 million 300 qilishyapti to'rovini. To'rovini 5 million 300 qanchadan bo'ladi? Xo'p, donasiga qanchadan bo'ladi? 13.25 dan 3 ta qo'chqor, 1 ta so'li. Mana optimiga 5 million 400 ming so'm qilishibdi mana zo'r holatdagilardan. Telefon nomerini qoldiramizmi? Ayting. 608. Aha. 78-96 qiziqqan bo'lsa mana shunaqa so'rliq qo'chqorlar kimga kerak bo'lsa nechtagacha qilib berishadi. Sonini cheki yo'q mana zo'rlaridan. Mana shu qo'ylarimiz bor. Bu nechta tuqqan? Ikkita tuqqan mana. Ikkita tuqqan hozirda bo'g'oz. Shu 1-2 oylar orasida tug'adigan variantlardan. 2 million so'm buni qilishdi. Ikkinchisini xo'p 1 million 700 ming so'm savdo qilishibdi, berilmayapti mana. 1 million 700 ming so'mga berilmayapti mana shu. 1 million 700 ming so'm, 2 million so'm qo'ylar, so'liqlar. Ashi so'lig'imiz ketdi, 1.5 million so'mga sotildi. Mana qo'ylardan, so'liqlardan ko'rsatadigan bo'lsak, chiroyli holatlarida. Qiziqqon ekan so'lig'imiz. Anchagina qiziqqon qo'ylardan. Mana narxlarga qanchadan bo'lyapti qo'ylarimiz? 13dan. Mana 13dan sotilyapti mana. Bittadan ikkitadan tuqqan variantiga hozirda hammasi bo'g'oz. Qo'ylar ham. Telefon nomerini qoldirib o'tib ketamiz. Qiziqqanlar bo'lsa mana shunaqa qo'ylardan olishingiz mumkin. Mana zo'rlaridan. 90lik. 204. 0505 mana. Qiziqqanlar bo'lsa kimga so'rlar kerak bo'lsa, nechta kerak bo'lsa qilib berishadi mana. 10-da 24-da 40-dagacha so'liqlardan qilib berishadi. Faqat so'liq bilan shug'ullanishadigan shakarlarimiz. Telefon qilinglar, Telegram orqali ro'yxatdan jo'natishadi, undan turgan joydan savdo qilinglar. Mana obunachilar, xo'p, qo'zichoqlar bozorga chiqishni boshladi mana. Yana bola qo'ylardan. Qo'zilar qo'chqor so'liq aralashi bular. Hammasi qo'chqor. Bittasi so'liq, bittasi qo'chqor, bittasi so'liq. Aynalari, xo'p. Bitta ikkita tuqqan variantidan 3-ovini 7 million 100 ming so'm savdo bo'libdi, berilmayapti mana 3-ovini. 7 million 100 ming so'm mana. U katta qo'chqor donasi mana shu ekan mana. Soliq. 2.5 million donasiga kami bor, 7 million 100 ming so'm, 2 million 25 ming so'mdanmi, 2 million 25 ming so'mdan berilmayapti. Aka bular qanchadan bo'ldi? Sotildimi? Sotilmadimi? 51ga sotmadi. 51ga mana shular sotilmayapti, ketdi chiqdi. Mayna bo'llardan qiziqqanlar bo'lsa mana shunaqa qo'zichog'i borlardan kerak bo'lsa telefon nomerlarini qoldirib o'tib ketamiz. Telefonga borishlaringiz mumkin. Zo'rlaridan 99lik. Xo'p,
641 1920 qiziqqanimcha mana shunaqa qo'ylar nechta bo'lsa qilib berishadi. Yakkalardan, qo'chqorlardan, so'liqlardan, bovozlardan hammasidan bor. Qo'y sohasi bo'yicha nechta qo'y kerak bo'lsa akalarimiz qilib beradi mana chiroyli qo'ylardan. Mana hammasi so'liq. Yo'q, buni sotilmaydi ammo hozir. Hozir sotilmaydi-a? Narxlar shuni aytib o'tsa xolos. Mashinalarni qanchadan berasiz? Agar sotilsa. Bo'g'oz olacağım. Hozir masalan 1 million 400 so'm olinibdi mana. Bo'g'oz, hozirda bo'g'oz. Bir oyda orasida tug'adimi bular yo? Hali bilinmas ekan mana 1 million 400 so'm anchagina uzun qo'y ekan mana. 2ta 3ta tuqqan bo'ladi. Mana shu qo'ylar 1 million 400 so'm atrofida olinibdi. 1 million 400 so'm, 1 300 so'm atrofida mana so'liqlar, bo'g'ozlari. Mana shu so'liqlarimiz qo'chqorga o'xshab yemlangan dumbalari yaxshi holatda, xo'p. 2.5 million so'm kambor deyishyapti mana shunaqa so'liqlarni. Zo'rlaridan ekan mana so'liqlar dahshatlaridan. 25 million so'm qo'chqorimiz. Mana shu qo'ylarimiz 2.5 million so'mga olinibdi. Ikkalasi. Hali qo'zi bular. Qo'zilar mana. Qanchadan bo'lyapti aka? 3.5 ming. Bu qanaqa sort endi? Bu ham 2-3 xil bo'ladi-yu. Birinchi sort, Farg'ona birinchi sorti, xo'p. Xo'p, kepeklarchi? Kepeklar bu mutka 72 ming qopi. Mutka, ha? Xo'p, 72 ming qopi. Nechta kilo chiqadi bir qopi? 30 kilolik. 30 kilolik xo'p. Bunisichi? Bu 25 kilolik, 52 ming qopi. 52 ming qopi. Bu ham 30 kilo chiqadi. 25 kilolik. 25 kilolik mana. Mana bu narsalar, xo'p. Bu qanaqa ekan? Donimi qanaqa bu? Kanareykalarga, qushlarga. Qancha bular? 4000 kilo. Kilosi. Burilerdiki qancha? Burilerdiki 5.5 mingdan. 5.5 ming narigisi qimmatroq-a? 6000. 6000. Bular Makka. Makkan mayda 4000. Mayda 4000 so'na. U semitka nimaniki bu? Semitka bu? Maskat u. Maskat. U nimaga beriladi u? U qushlarga u ham chaqib yeydi. Ha, chaqib yeydi. Bular qanchadan? Bular 5.5 mingdan. 5.5 mingdan mana. 4000. Ha, 4000. Mana bu narchalar bizdan ko'pchilik so'radi, YouTube'da video qo'yamiz. Yemlarning narxlari ham chiqaring deyishgan uchun mana yemlarning narxlari ham qisqacha qilib qo'yib bo'lish kerak. Ha, nomerni ayting. Vodiyda dastavka bormi? 91lik bor dastavka. 91lik. 496 7903. Mana Vodiyda dastavka bor ekan, 5 kilodan oshiqroq olsangiz mana. Tashab beraman. Tashab berish kerak mana. Kunjara, kepek hammasidan bor mana. Albatta sizlar uchun maxsus videorolik. Mana bu narchalar qo'y mol boqadigan bu narsalar uchun oxirlar bular konteynerdan qilingan bular. Konteynerdan qilingan. U katta qancha bo'lyapti? 200 razmeri qanaqa bu? Nechiga nechi? 120 ga 60 mana razmeri. Xo'p. Bu qo'ydikchi bular konteyner materiali. Konteynerdan qilingan. Uzunligi 3 metrmi yoki 2 metr? 2.35 ga mana xo'p. 30 35 chiqargan mana. 35 qancha bular? 220. 220 ming kami bor. Mana 220 ming kami bor. Qo'yxonalar. Endi olisda dastavkasi bormi ichida? Endi yak kelishiladi. Ha, u kichkinalari qanchadan bo'lyapti? 150 ming so'm mana. 150 ming. Ichkana kattasi bor-ku, bu novoslarga ham kattalari. Ular qanchadan bo'lyapti? Ularimiz 350 ming. 350 ming. Vodiy bo'lar dastavka qilib berasizmi qo'y nimalarni? Xo'p, telefon nomerini qoldirasizmi? Ayting. Nomerlar. Aha. 448 1528. Xo'p. Ey, kichkina konteynerlar qanchadan bular? Yo'q, sizga qarab kelyapsizmi ular? Ularimiz 2 so'm. Kichkinalar qanchadan o'sha hozir borib olamiz? 650 ming so'm. 250 ming kam bor mana. Akamizga telefon qilib, agar kimga kerak bo'lsa, mana qo'y xonalariga, mana novoz boqadiganlarga, mana barcha turidan bor, qilib berishar ekan mana. Manalarchi. 250 ming so'm kam bor ekan mana shularda. Konteyner materialidan qilingan hammasi. Pechkalasi ham bor ekan, ularni so'raganim yo'q. Pechka qancha aka? 400 ming so'm kam bor-a? Bu nechiga necha razmeri? 40ga 40. 40ga 40. Uzuni 80. Uzuni 80 mana. Ommon. Ommonga keladi. 400 ming so'm kam bor. Zo'r narx. Ungaki mana shunaqa pechkalar, konteynerdan qilgan oxirlar, qoralarga hammasi bor. Telefonni aytamiz.
653 3380. Mana. Vodi bular dastavka qilib berasiz. Endi o'zingizdan mana dastavka kelishib qilib berishaman mana akalarimizdan bular. O'zingiz kontinersiz. Mana kontiner hammasi mana. Sifatga mana ichidan mana hammasi bir qator mana yamalib chiqqan. Suv ham chiqib ketmaydi, hammasi joyida mana. Suvlar tagida turibdi mana kontinerda qilingan oxirlari. Mana o'chalar qachon bo'lyapti bular? Kichkinasi 150 ming, kattasi 150 ming so'm mana. Qiziq qanaqa telefon qilinglar albatta. O'chalar qanchadan? Dastavkasi bor ekan mana ichida. Tamom press so'ragan obunachilarimiz bor edi mana talablarga mana somonlar narxlari qo'yib o'tamiz. Aka bu nechiga necha razmer hozirda? 91. Eng kichkinasi 90. Eng kichkinasi 90, kattasi 1. Narxlari qanchadan bo'lyapti? 10.5 ming. Yetkazib berish xizmati bilan. Ko'p olsa yetkazib olib berish. Xo'p. Nechtagacha bo'ladi hozir somonlar hozir? Ko'proq 1000 ta olishga bormi yo? 500 tagacha bor. 500 tagacha bor xolos mana. 500 tagacha oladigan obunachilar bo'lsa mana telefon nomerini qoldirib o'tib ketamiz. Xo'p. Dastavka Qoratepa bo'yicha keyin tashqariga bo'lsa yana kelishiladi telefon qilib. Kelishiladi. Qoratepaga dastavka bor. Endi Qoratepadan tashqariga bo'lsa agar yana narxlar kelishilib olib borib beriladi mana. Somon press narxlari.